Siz qaysi kasb egasi bo'lishingizdan qat'iy nazar har kuni hayotiy ehtiyoj sabab avtomobil xizmatidan foydalanasiz. Xoh yo'lovchi, xoh haydovchi sifatida. Har ikkala holatda ham siz yo'l harakat qatnashchisi hisoblanasiz. O'z manzilingizga sog'-salomat, tinch yetib borishingizda yo'l harakati qoidalariga rioya etish nihoyatda muhim ahamiyatga egadir. Zero bejiz aytilmagan yo'l qoidasi umr foydasi deya. Siz u biz yashayotgan bugungi texnika asrida tobora avtomobillar soni ortib bormoqda. Bu esa yo'l harakat qatnashchilari sonining ham yanada ko'payishini anglatib, barchamizdan yo'llarda xushyorlikni oshirishni, o'zimizning va atrofdagilarning hayoti uchun beparvo bo'lmaslikni talab etadi. Birgina qilingan xato qimmatga tushishi insonga bir marotaba beriladigan hayot deb atalmish oliy ne'matga nuqta qo'yishi mumkin. Yo'l harakatiga rioya etmaslik, yo'lda shoshish, e'tiborsizlik og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. So'nggi vaqtlarda piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari soni ham ortib bormoqda. Afsuski, ana shunday holatlar qanchadan-qancha insonlarning umriga zomin bo'layapti. Birgina 2022-yilda viloyatimiz hududida piyodalar bilan bog'liq 232 holat sodir etilgan bo'lib, natijada 77 ta o'lim holati qayd etilgan. Tan jarohati bilan bog'liq holatlar esa 160 dan tashkil etgan. Yakuniga yetgan 2022-yilda viloyat markazi Qarshi shahrida piyodalar bilan bog'liq 59 ta holat sodir etilgan. Ana shunda yo'l transport hodisalari natijasida 7 ta o'lim holati qayd etilgan. Endi esa 2023-yilning 2 oy davomida piyodalar bilan sodir etilgan yo'l transport hodisalariga e'tiboringizni qaratamiz. Viloyatimiz hududida joriy yilning 2 oy davomida piyodalar bilan bog'liq 30 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib, natijada 13 kishi hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Qarshi shahrida esa 13 ta yo'l transport hodisasining 2 tasi o'lim bilan yakunlangan. Bu raqamlar sohada harakat xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlar samaradorligini oshirishni talab etadi. Shu bois viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari tahlil etilib, avariya o'choqlari aniqlandi. Kelgusida ana shunday ko'ngilsiz holatlarning oldini olish bo'yicha bir qancha tizimli ishlar olib borilmoqda. Piyodalarning xavfsiz harakatini ta'minlash masalasiga asosiy vazifalardan biri sifatida qaralmoqda. Xususan viloyat bo'ylab serqatnov avtomobil yo'llarida piyodalar ko'p o'tib qaytadigan manzillarda svetofor qurilmalari o'rnatilmoqda. Joriy yilning 1-martidan 11-mart kuniga qadar 6 ta ana shunday yangi svetoforlar o'rnatildi. Biz Qarshi shahri Jayxun ko'chasida o'rnatilgan ana shunday svetoforlar haqida yurtdoshlarimizning fikrlari bilan qiziqdik. Avvalambor rahmat shu yo'l harakatini o'ylab shu ichki ishlar xodimlari tomonidan svetofor o'rnatildi. Bu juda yaxshi bo'ldi. Oldin shu universitetda ishlayman o'zim. Shu talabalar uchun juda noqulayliklar keltirib chiqarardi. Ayniqsa o'tish jarayonlarida juda ko'p muammolar bo'lib turdi. O'zim ham bir necha yo'l harakati hodisalarining guvohi bo'ldim. Endilikdachi? Endilikda hozir o'tish uchun juda qulay. Mana svetoforlarimizga qarab talabalarimiz ham o'tishmoqda. Talabalarga ham tushuntirish beryapsizlarmi? Faqatgina yashil chiroqda o'tish kerak, qizil chiroqda haydovchilarga xalaqit bermaslik kerak. Yo'q, bu narsalarni tushuntirib boryapmiz, o'zi bilishadi ko'pchiligi. Oldin bu yerda svetofor yo'q edi. Yangi svetofor o'rnatildi. Munosabat. Munosabat endi yaxshi bo'ladi. Mana bu yo'ldan o'tishga qiynalayotgandi. Shu mashinalar tirbandlik ko'p bo'ladi. Mana shundan o'ta olmaydi. Svetofor qurilish ish qilib yaxshi bo'ldi. Shuningdek, piyodalar xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'lning belgilanmagan qismidan o'tishni taqiqlovchi yo'l belgilari ham o'rnatilmoqda. Jarayonlarni kuzata turib, bugun yurtdoshlarimiz ham yo'l harakat qoidalariga rioya etgan holda yo'lning belgilangan qismidan o'tayotganiga guvoh bo'ldik. Svetofor yo'q edi, o'tishga qiynalardik. Hozir svetofor bo'lgandan keyin o'tyapmiz hozir yaxshi. Mana svetofor yonsa mashinalar to'xtaydi. Insonlarning o'tishiga, qaytishiga Mash texnika xavfsizliklariga juda ajoyib narsa bo'lgan. Bundan xursandmiz. Oldin haqiqatan yo'g'ida o'tishga mana bu
çizgilerim yoktu, pişkatım yoktu. Hazır bunlar hepsi çizilgen, insanlar için çok kolaylık yaratılgen. E'tiborli jihati, yangi svetoforlar yo'llarda piyodalarning xavfsiz harakatlanishi yo'lida muhim omil bo'lib xizmat qilyapti. Avtomobillar uchun harakatni ta'qiqlovchi qizil chiroq yonishi bilan piyodalar yo'lning belgilangan qismidan o'z manzillari tomon o'tishmoqda. Piyodalar yo'ldan bexavotir va xotirjam o'tib qaytishyapti. Bu yerdan ko'p o'tib qaytasizmi? Ha, har kim o'taman. Oldin qanday edi, endi qanday? Endi yaxshi bo'lgan bolalar uchun ham o'tib qaytishga bexavotir o'tib qaytyapmiz. Farzandlarim ham shu yerda o'tib qaytadi. Yaxshi. Rahmat va mutasaddi tashkilotlarga, rahbarlarga ming rahmat. Oldin ko'p bo'lgan noxush holatlar ko'p bo'lardi. Ko'rmay qolib, mashina tez kelib qolar. Gohida yo'lovchining aybi bilan, gohida shoferlarimizning sal hushyorligini yo'qotgan paytlarda yaxshi hozir. Siz tasvirda ko'rib turgan Qarshi shahridagi Bunyodkor ko'chasining aynan ana shu qismidan ham ko'plab piyodalar o'tib qaytishga. Shu bois piyodalarning hayoti uchun yuzaga kelayotgan xatarlarning va yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida bu yerda ham yangi svetofor qurilmalari o'rnatildi. Endilikda bu yo'ldan ham yurtdoshlarimiz xavfsiz o'tib qaytishlari mumkin. Ayni paytda biz Qarshi shahar Bunyodkor ko'chasida turibmiz. So'nggi tahlillarimizga ko'ra, Qarshi shahar hududida piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining soni salmoqli ravishda oshib kelayotganligi sababli tahlillarimizga asosan ushbu turgan chorrahamiz avariya nuqtasi hisoblanadi. Avariya o'chog'ini o'z vaqtida va sifatli bartaraf etish maqsadida piyodalar o'tishini tartibga soluvchi piyodalar uchun mo'ljallangan svetofor qurilmasini o'rnatmoqdamiz. Svetofor qurilmalari o'rnatiladi. So'ng piyodalar uchun mo'ljallangan chiziqlar chiziladi hamda transport vositalarini to'xtash uchun to'xtash nuqtalari belgilanib chiziqlar chiziladi. Hamda hozirda o'sha ko'rib turibmiz piyodalar o'tishi uchun mo'ljallangan trotuar yo'qligi sababli Qarshi shahar obodonlashtirish boshqarmasi bilan hamkorlikda piyodalar xavfsizligini ta'minlovchi trotuarlar quriladi. Bu kabi ishlar so'nggi 10 kun davomida 6 ta joyda amalga oshirilib, 6 ta piyodalar uchun mo'ljallangan svetofor qurilmalari o'rnatildi. Shu bilan birga Qarshi shahri bo'ylab piyodalar o'rtasida yo'l harakati qoidalariga rioya etish borasida tushuntirish va targ'ibot ishlari ham olib borilmoqda. Piyodalarga, harakat ishtirokchilariga yo'l harakati qoidalariga amal qilish, yo'lning belgilanmagan qismidan o'tmaslik kabi muhim jihatlar tushuntirilyapti. Bu ham albatta o'z samarasini berib, kelgusida harakat xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi mas'ullari tomonidan bu kabi ishlarni viloyat bo'ylab belgilangan reja asosida davom ettirish maqsad qilingan. Bugungi kunda viloyatimiz hududidagi o'sha avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish, ayniqsa o'sha piyodalar bilan bog'liq salbiy holatlarning oldini olish maqsadida viloyatimiz hududi bo'ylab o'sha avariya o'choqlari hisoblangan yo'llarda, chorrahalarda svetofor qurilmalari o'rnatib kelinmoqda. Ayni paytda Qarshi shahridagi serqatnov bo'lgan yo'llarda piyodalarning xavfsiz harakatlanishlari yo'llardan o'tganda bir qulaylik yaratish maqsadida o'rnatilgan o'sha kuzatuv kameralari orqali biz yo'llardagi harakat xavfsizligini, yo'llardagi tartibbuzarlikni yoki qoida buzarliklarni haydovchilar tomonidan sodir etilayotgan bo'lsa, aniqlab oldini olish choralari ko'rib kelinmoqda. Unutmang, siz yo'lda ekanligingizda uyda sizni qorako'z farzandlaringiz, oila a'zolaringiz intizorlik bilan kutib turishadi. Har bir yo'l belgisi va yo'l harakati qoidalariga so'zsiz amal qilish esa yaqinlaringiz bag'riga eltuvchi eng to'g'ri yo'ldir.